Dostlar dikkat Toshkentdan gapiramiz. Toshkentda havo harorati pasayib bormoqda aytilganidek. Yo'llar nirealni qor. Ozgina probka, mana mashinalar ahvoli, lekin Sariq bola pitsani barcha filiallari ishlashda davom etyapti. Do'stlar, dastavkamiz biroz kechikishi mumkin. Sababi mana yo'lni ko'rishlar mumkin. Mashinalar 20-25 yarim tezlikda yuryapti. O'sha uchun mijozlarimizdan uzr so'raymiz. Iloji boricha uyda o'tiringlar. Uyda o'tirib maza qilib, kofilarni ichib, kinolarni ko'rib, qissa natasini ko'rib maza qilinglar. Chunki qor juda ham qalin. Mavada zeriksanglar, sari bola pitsani barcha filiallar sizlarni kutadi. Mana qor tushib qoldi. Qartaman. Mana endi yana tiniq bo'ldi. Kelib maza qilib pitsa xo'rlik qilishlar mumkin. Yaqinda konsertimiz 4-5 fevral. Do'stlar, barchalarni taklif etamiz. Chet davlatda kela olmaydiganlar bizni haqqimizga duo qilib qo'yinglar, yuzimiz yorug' bo'lsin. Bu qayerga qarab gapirish kerak? Bu yoqqa. Bomba bo'lsa, sizlarni yaxshi ko'ramiz. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Qor! Do'stlar, qor!